Salom, mening qadrli obunachilarim. Men hozirgina uyimni qurib oldim. Uy video uzoq bo'lib ketmasligi uchun oldin qurib olib, endi ko'rsatib chiqaman. Video boshlanishidan oldin like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, do'stlaringga ham yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Biz boshladik. Bu birinchi qavat. Kirdik. Сундук, свет, pechka, xullas, nomi esimdan chiqib qoldi. Ashula, кровать. Endi chiqamiz ikkinchi qavatga. Ikkinchi qavatga kirib, ba'dan ochamiz, ba'dan ochamiz. Mana ikkinchi qavatda bitta ham yotsa bo'ladi. Agar do'stlaring bo'lsa, do'stlaring mana shu yerda yotsa bo'laveradi. Endi tepa qavat bor. Tepa qavat bat огород. Огород. Ana suv ham bor. Огород. Bug'doy ekilgan. Endi сундук ni ichidagi narsalarni ko'rsatmadim, a, to'g'rimi? Ko'rsatay? Hozir ko'rsatamiz. Ay, tushib bo'lmayapti. Ay, tushib bo'lmayapti. Ay, tushib bo'lmayapti-yu. Hozir tushsam video. Ana tushdi. Ana. Ana chiqdim. Mana suvdagi narsalar. Shu bilan video tugadi. Kanalga obuna bo'lib, like bosish, qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin va do'stlaringga ham yuborib qo'yinglar. Пока, keyingi videolarimizgacha xayr.